Muhtoj va ehtiyojmand kishilarga mehr-oqibat, xayr-saxovat ko'rsatish xalqimizga xos insoniy fazilatlarning eng yaxshisidir. Bunda ezgu tushunchalar ayniqsa bugungi kunda keng quloch yozmoqda. Mutasaddi rahbarlarning olis va chekka hududlarga borib, bevosita xalq bilan muloqot qilishi yaxshi an'anaga aylanmoqda. Zotan bu orqali yordamga muhtoj kishilarga ko'mak ko'rsatish doimiy imkoniyati yuzaga kelyapti. Shu kunlarda Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ana shunday xayrli ishga qo'l urdi. Beshariq tumanidagi 3-sektor hududida yashovchi 50dan ziyod ko'makka muhtoj oilalar ahvoli o'rganilib, ko'mir hamda zarur oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. Soha xodimlarining bu amaliy yordami qish qirovli kunlarda ehtiyojmand yurtdoshlarimizning joniga oro kirib, ularning minnatdorligiga sabab bo'lmoqda. Rahmat shunchalik yordam ko'rsatganligi uchun. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, ilohim. Bugun joylarda olib borilayotgan ishlar, belgilangan vazifalardan ko'zlangan maqsad bitta, u ham bo'lsa, fuqarolar uchun munosib turmush sharoitini yaratish, xalqimizning tinch va osuda, farovon hayot kechirishlarini ta'minlashdan iborat. Bugun mamlakatimizda har bir davlat tashkiloti rahbarlari ana shu maqsadga munosib hissa qo'shishga urinmoqdalar. Beshariq tumanidagi ko'makka muhtoj nogiron, yakka yolg'iz oilalarga ko'rsatilgan mana bu yordam ham ularni ko'nglini tog'dek ko'tardi. Masalan, tumanning Gambay mahallasida yashovchi bir guruh yurtdoshlarimiz ko'rsatilgan bu e'tibor va g'amxo'rlikdan cheksiz minnatdor bo'lib, soha rahbarlariga rahmatlar aytishdi. Bugun yurtimiz inson qadri va manfaatlari oliy darajaga ko'tarilib, odamlarni bugungi kunidan rozi qilish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylangan. Davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan bu kabi insonparvar siyosat barcha darajadagi rahbarlar, davlat organlari xodimlarini xayrli ishlarga chorlamoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ko'rsatilgan saxovat va ko'mak tadbirlari insonparvarlik siyosatiga mos ravishda yurtdoshlarimizning bugungi kunidan roziligini ta'minlashga xizmat qiladi. Bu kun Maftuna Mamasidikova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.